pulga sizlarga o'rgatib qo'yaman. Buni ham hamma ko'rsatavermaydi, o'rgatavermaydi. Okalar ko'chada mana shuni 100 ming, 150 ming qilishadi. Ushbu videoni yaqinligi jo'natamiz, like bosamiz. Benzindachi alishtirishga shoshilib yormanglar. Nexus Gentry degan okalarimizni mana mana shu bori paplomni ko'tarsanglar, mana bitta mana qora nagar bo'lib qoladi. Shuni tozalab yorish kerak bo'ladi. O'zingizlar ham yechib tozalab yorsanglar bo'ladi. Agar bundan ham bo'lmasa bori, mana mana narsadan bo'ladi. Kobra degan narsa 25 ming so'm turadi. Shuni o'zini alishtirib yorsanglar ham bo'l, ishingiz hal bo'lib ketadi. 300 ming, 400 ming, 300 ming. Mashina alishtirib, buni alishtirib berish ko'chada 300 ming, 400 mingga aylanadi. Shunda bepul sizlarga o'rgatib qo'ydim. Oson shunda sticker chiqarasizlar, mana bitta shunda mana bitta sticker chiqarasizlar, pastga tushirasizlar, qo'yasizlar. Buni ham mana bitta tepaga ko'tarasizlar. Shunda chiqadi. Buni kobra deydi, buni benzindachi deydi. Birinchi bo'lib ikkalasini tozalab ko'ringlar. Ishlab ketadi, 90% ishlab ketadi. Представляем вашему вниманию пластыри Киноки. Очищают организм от токсинов, улучшают кровообращение, ускоряют обмен веществ и повышают иммунитет через активные акупунктурные точки, расположенные на ступнях ног. Эффективность пластырей Киноки доказана многочисленными клиническими исследованиями. Заказывайте детоксикационные пластыри Киноки прямо сейчас.